بگ بازی کرد. او با بیاریش چی داره؟ بار بار اگه. بازی زبان راست زاتمش چی میلیون یک بار بار اگه. آها هشتم اکنون از کیف طرف. بخورادن که لیزه. نیست پول گه برای که بوده؟ 100 میلیون برای آلت است. من اکنون دیگه خیلی انجام داده جاسوسی. خیلی داریم که. السلام علیکم خورم مرد جاسوس کنابنده چهار وش کازداره. تنها زور گنج. حاضر ده. یعنی کلیم پارته بکارم از. خدا خلاصه. از خروان نشته سودا بولی یابد. تورتا سودا بولی یابد. تورتا نیچ پول. Biz 16'dan dedik, tamam. Nerede olsa yukarıya satıldı. Ulan satıldı mı? Yukarıya satıldı. Ha, maaşlar. Hurmatli obunlar, hozir g'amazimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tuman Qoradepa shaharchasi. Rasuljon akamizning fermalaridamiz. Kecha kechqurun semental buxachalar tushib boshlangan, jami 200 bosh. Hozir kelgani 81 bosh. Yetib kelgan qolganlari karantin zonada. Biror kelyapti. Birinchi, ikkinchi, 3, 4, 5, 6 ta novosimiz. Bitta savdo bo'lib Buxoroga sotilibdi. 100 million so'mga. Novoslarimiz bo'yi 1.15, 1.20 atrofida. Assalomu alaykum. Yetib kelsalar olasiz amakilar. Hasham akalarimiz kelib turib. Buxorodan keldingiz-a? Novoslar yaxshimi, ma'qulmi? Nech pulga baraka bo'ldi? 100 million barobar 6. 6tasi. Dastavka sadinli. O'zaringizdan 6tasi. Ana. Hurmatli bo'lsa, baraka, olganim sotgan baraka topsin. Ha, akalarimiz. Ha, qayerdan bildingiz buni, masalan, ma'lumotini? YouTube'dan ko'rdingizmi? Ha. Mana kecha ertalab chiqarilganda video. Ana, YouTube'dan ko'rib kelishyapti ekan, hurmatli obunachilar. Obunachilarimizdan. Ha. Savdolar ajda. Burchakda savdolar bo'lyapti. Mana shu navoslar 100 million so'mga baraka bo'pti. 6tasi bittaga. Hali serob telefon qilaverasizlar do'stlar. Har akam. Xaridorlar ko'p. Xaridor ko'p. Ha, sotilgan ular. Jasurbek oldi. Obo berishchi. Bor bor aka. Zoborasi zotim 3 millionga bor bor aka. Ana bo'lsa. Obo berishchi. Bizning. Mana bu bolani 60 millionga. Bozordan ham bermaydi mana shu mollarni. Rostini aytgan. Bozordan ham bermaydi. Keldingizmi Jasurbek? Ketdi uchtasi. To'rtasi keldi. 63 millionga, 100 millionga Buxoroga ketdi. Anguslar ketdi hammasi. Nech pul anguslar? Anjonga ketdi. 15 million 300 mingdan Anjonga ketdi anguslar. Anguslar ham sotilibdi. Anguslarda yana borun keladimi? Ha, mazkur stegasi qani? Hammasinimi? Ana bo'lsa. Buna qaranglar. Normal. Bunachilar kelaveradi. Ha, kelaveradi novoslarimiz. Turizda ko'rdimsa 1 milliondan o'tib beraman. Javobmi? Javob. Gap yo'q. Hozir ichkariga kiraman. Ha, shuni olasiz. Hop, bo'yi 1.15 1.20 atrofida, plus minus chiqadi 1.15 20. 1.20 atrofida. Reyslari ham 300 kilodan tepa. 300 kilo. Orqalari keng. Ha, belgili. Amaki, bu qayerga ketyapti? Qaytaradi. Birinchisi. Ha? Belgilar. Ikkinchisi. Uchinchisi. Bo'ldi, bo'ldi, ketaversin. Bo'ldi, bo'ldi, qo'ya olavering. Sepildi-ku. Bo'ldi, ajratdik. O'shalarni sizlarga beraveramiz. Bu yerda, hop, eng kam qadrdan boshlanyapti savdolari. Nech pulga, nech pulgacha bor? 10 nech milliondan qilib beraveramiz. 13 dan boshlanadi, bu yerda ular ketaveradi. 1 million yana tushamiz, 16 milliongacha ozamashlarni ichida qilib beraveramiz. 13 milliondan 16 million so'mgacha. Beramiz. Mana, nima qaraga? Qanchaga? 300 million. Qayerga? 6. 6 ariqqa mana. Ha, bo'ldi. Mana, 6 ariqqa. Buni ko'ringlar. Novoslar serob, angusta optimga bitta sotilibdi, hurmatli obunachilar. Shoxli variantlari ham bor edi, bir ikkita hammasi bas, bir ikkita orasida shoxlilari ham bor.
Semental nomasa so'raganlarga, birkalari ikkita Rossiya Qirg'izistondan tushgan. Demakki, bular cherit Qirg'iz kelishdi. Rossiyadan Qirg'izistonga, Qirg'izistondan O'zbekistonga o'tdi. Qozog'iston orqali o'tganda rastam o'tkazibdan baland bo'lgani uchun Qirg'iziston orqali o'tdi. Novoslar 1 hafta 10 kun turish kerak. Kamida 10 kilo, bo'lmasa 20-30 kilodan vez tashagan hammasi. Mana buni qaranglar, zo'ridan kelgan. Telefon qilib rasmlar, gaplarimda, so'zlarimda xato kamchilik bo'lsa uzr. Yoqsa manzur kelsa birda shunaqa like deb bosib ketaverasizlar. Like bosish tekin bepul. Sizdan pul menga albatta olmaydi, menga ham bermaydi. Shunchaki mana shu videoni ko'proq insonlar ko'rishiga sababchi bo'lasizlar, xolos. Like bosgan inson uyda kamda shunaqa navoslardan bo'lsa anaqa. Mana bu qaranglar, mana. Mana. Zo'r. Mana. Ko'raverasizlar. Telefon qilaverasizlar. Bir-biridan zo'ra. Qani bitta taraf bitta taraf yur. Qani. Hayda. Hayda. Shitdan angus. Angus 100 taligi. Yo'lda kelayotganlari ham baraka bo'libdi buni. Mana shu eng kichkinasi mana shu tuxum boshi, tozasi. Toza 100 talik so'ragan ekan. Ko'ringlar-da. Mana shular ham zo'r. Mana shular ham zo'r ekan. Birma bir ko'rsataman, kelib yana tanlayverasizlar. Mana semental. Mana mashina hozirgi sotilgan bu. Belgilangan, hozirgi bu sotilgan. Buni olishga. Ha? Chiqdik, chiqdik, chiqdik. Yo'ldik, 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 qani yo'ldik. Ha. Mana yo'ldik, yo'ldik. Yo'ldik. Mana angus. Toponcha. Bura 15 million 300 ming so'mdan optimiga bitta baraka yo'q tanishlar. Sementallar. Mahallar. Jonavorlar. Orasida bitta sharalilar bor, yo, avlikol. Avlikol bilan gibrid bo'lgan bu-ya. Qani? Qani? Hayda. Bu ham sotilgan, aslida bilgan, ham sotilgan narsalardan. Ha. Qaysi mo? Ha? Bergi qo'rada ham bor, ana patlar ham bor. Romanda bo'lsa mana. Ko'ra, mana shu angushlar tuxum bor ha. Haqiqiy tuxum bor shu bo'ladi ana. Xaridlarda hammasi mana. 100 talik deydi-yu. Angus 100 talik qanaqa bo'ladi deganlarga mana shu ko'rsataverasizlar. Bular ham maraka bo'lgan. Ha, 14 million. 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 14 million